Mana, hurmatli chorva ishqibozlari, xudo xohlasa polvonimizni oldik, mana reklamaga qo'yuvdik, akalar, ukalar, mana bir ko'rsating ovozini. Kel, Joni. Joni, kel. Qashlang'ich oling. Qani qashlag'ich? Jonini ko'nyaptimi? Mana, akalar, ukalar, xudo xohlasa mana shu dehqon akamizdan, dehqon akamiz emas, Rustam akamizdan xudo xohlasa oldik 65 million so'mga. Xudo xohlasa ertaga bo'lmasa ertadan keyinga Oltiariq tumani Katta qishlog'ida Tillojon 007 qassobxonasida so'yiladi, kelaverasizlar. Go'shti 130 ming so'mdan go'sht, xudo xohlasa tanlagan joylarni kesiladi. Rustam aka, keling, aka. Endi haligi baraka qilingan joylarni olmadiku. Mana, aka, 65 million so'mga xursandchilik bilan, aka, boqqaningizga roziman. Olloh barakasini bersin, aka, bor baraka, barakasini bersin. Hoji akamni olib qo'ying. Dehqon ham yaxshilik kunlarga ishlasin. Ha, pulda, ha. Sizdan baraka toping. Bo'ldi, aka, gap yo'q, aka, duo qilib turavering, aka. Xudo xohlasa Duodamiz. bundan zo'rlarini olamiz, xudo xohlasa eng katta lider, chempionlarni aytaverasizlar, olaveramiz, aka. Bitta pauza qilib qo'ying.